Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Hozir juda ko'pchilik, 20 ta, 30 ta odam SMS yozib yuboribdi. Xumoriyada bugun musobaqa bo'ldi, qozog'istonliklar musobaqa o'tkazishdi, ko'rdilaring. Sport kanalida ham прямой translyatsiya bo'ldi. O'zimiz ham bordik, qaytdik musobaqani ko'rib сразу. Qisqasi, manga bir 20 ta, 30 ta odam yozib yubordi: "Erkabulan bilan boks tushing, siz to'xtating Erkabulan." Ey, boksni tushunadigan odamlar, biz профессиональный boksyormiz. Biz Amerikalarda, Las Vegaslarda jahon chempionligiga tushib kelgan boksyormiz. Biz bilan Erkabulan tushmaydi. Biz boshqa toifadagi sportchilarmiz, ular boshqa toifadagi sportchilar. Ularni omadini bersin, ularni поддержка qilinglar, ular o'zi media yo'lida ketishi kerak. Biz unaqa boksyor emas, biz boshqacharoq boksyorlarmiz. O'shaning uchun sal solishtirishda ham o'ylab solishtiringlar, unaqa qilmanglar, uyat bo'ladiyu.